qiz kanaliga va navbatdagi videoyimga xush kelibsiz. Bugun sizlarga afsonaviy Brooklyn Bridge ko'prigini ko'rsatish uchun ataylab mana shu yerga tashrif buyurdim. Umid qilaman, boshqa vloglarim singari mana shu video ham sizlarga yoqadi deb. Oldindan eslataman, agar sizga video yoqsa albatta like bosishingizni va ijobiy fikringizni izohlarda qoldirishingizni. Hozir esa mana shu chiroyli ko'prikni tarixi haqida sizlarga gapirib bermoqchiman. Brooklyn ko'prigi Amerika Qo'shma Shtatlarining me'yoriy san'at asari sanaladi. Sababi Amerikadagi eng qadimgi osma ko'priklardan biri hisoblanadi. Manhattan va Brooklynni bog'lab turuvchi bu ko'prik 1883-yilda qurilgan bo'lib, uning uzunligi 1825 metrni tashkil etadi. Ko'prik 2 qavatga va 3 qismga bo'lingan. Pastki qavatning ikki yonidan avtomobillar harakati amalga oshiriladi. Tepa qismning o'rta yonidan esa piyodalar va velosipedchilar uchun yurish harakatlari amalga oshiriladi. Siz bu ko'prikni Gollivud filmlarida juda ham ko'p martalab ko'rgan bo'lishingiz kerak. Men bugun bu ko'prikni sizlarga ko'rsatish uchun ataylab shu yerga tashrif buyurdim. Agar sizlarga video yoqsa, juda ham xursand bo'laman. Chiroyli, bu yerdan eng chiroyli ko'rinadigan joyi. Bundan tashqari mana rang-barang binolar ko'rinadi va eng qiziq nuqtasi bu yerdan Ozodlik haykalini ko'rish mumkin. Xudo xolisa, albatta Ozodlik haykaliga ham borib, bu yerdan zo'r videolar chiqarib, sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Bu yerda esa mana maydon bor. Bu yerda hamma piknik qilib o'tiradi.